diyetani zo'r o'tirdim, xudoga shukr, natijalarga erishaman deb o'ylashar ekan. O'zi bu mutlaqo noto'g'ri. Nimagaki diyeta bizda tasdiqlanganda hech kim gruppalardan yoki YouTube'lardan ozish uchun narsa qidirmasdi-da. Bu prosmotrni ko'p yutib qo'yib olishadi, ozish uchun, prosmotr vaqtdan yig'ish uchun ko'pchilik YouTube'larga xolodilnikdagi zanjir osib yoki belini ixcham qilib, bittasi katta qilib chiqartirib qo'yishadi. U mutlaqo noto'g'ri fikr, chunki bizning diyetalarimiz 4 turga bo'linar ekan. Birinchisi yuqori oqsil diyetasi ekan, ikkinchisi 6 dan keyin hech narsa yemaslik, uchinchisi cheklovchi diyeta, ya'ni och qolish, to'rtinchisi kam kaloriyali diyeta ekan. Birinchisini tanishtirib o'tsam, yuqori oqsilli diyeta degani bu o'tirib olib, men oqsilli narsa yeyapman